Begona yurtlarda farishta yuzni tushda ham ko'rmadim hatto bir bora. Har kungidan ko'proq har kuni sizni musofir o'g'lingiz sog'indi, ona. Ishdan kelganimda sovuq devorlar go'yoki uf tortib tirishib chorlar. Qo'limda qalamim, dilimda zorlar, musofir o'g'lingiz sog'indi, ona. Qiynalaman aytmoq uchun bu so'zni, uyalaman yoshga bermoqqa ko'zni, lek tong sahar yopgan nonlaringizni musofir o'g'lingiz sog'indi, ona. Taqdirda bor ekan deya yuribman, shu bilan o'zimni aldab turibman, kunda ming xil bo'lib yashab yuribman, musofir o'g'lingiz sog'indi, ona. Shahar nurga to'la, ichim bechiroq, chunki men onamdan olisman uzoq. Sizni har kun, har on hammadan ko'proq musofir o'g'lingiz sog'indi, ona, deya o'zlarining go'zal nomalariga yakun yasabdilar. Marhamat, onajon, sizning ham aytmoqchi yaxshi tilaklaringiz, duolaringiz bo'lsa, o'zlari ham eshitadilar. Rahmat aytib qo'yay. Musofirlikda Xudoni o'zi asrasin bolamni. Umri uzoq bo'lsin. Sizga ham rahmat, sizga kattadan katta rahmat ayting. Judayam xursand bo'ldim tabriklardan. Nima deyman, umri uzoq bo'lsin bolamning. Haqiqatdan judayam sog'inganman. Ko'zlaringizda quvonch ko'z yoshlarida qalqib ketdi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Agar yig'lasiz faqat va faqat mana shunday xursandchilikdan, farzandlar baxtu kamoliyu nabira, evara, chevaralar kulgusidan sevinib yig'lang deyman. Ha, rahmat, rahmat. Inshaalloh shu farzandlaringiz jannatlarda boshingizga toj kiydiradigan farzandlar bo'lishsin. Siz esa ularni baxtu kamolni ko'rib yurishlikdan aslo hech qachon charchamang deyman. Rahmat. Rahmat aytib qo'ying ko'pdan ko'p. Judayam xursand bo'ldim. Chiroyli tilaklar bildiribdilar. Doim sog' bo'lsin, eson omon ketsin musofirliklardan. Ilohim, shunday bo'lsin. Onajon, ushbu o'rinda go'zal savol ila murojaat qilsam maylimi? Mayli, mayli. Hozirda sizga tabrik yo'llayotgan mehribon o'g'lingizni qaysi xislatlari ko'proq yoqadi sizga?